Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Argentina yashil maydonlarida bo'lib o'tayotgan U20 jahon chempionatining guruh bosqich 3-chi turidan o'rin olgan O'zbekiston hamda Gvatemala o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tdi. Hamda unda vakillarimiz 2-0 hisobida ishonchli g'alabaga erishdi. Terma jamoamiz safida Shahzod Nemajonov dubl muallifiga aylandi. Ushbu g'alabadan so'ng O'zbekiston yoshlar terma jamoasi to'plar nisbatiga ko'ra 2-chi o'ringa ko'tarildi va nimchorak final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Ravshan Haydarov shogirdlari nimchorak final uchrashuvini 30 may kuni o'tkazadi. Unda bizga C guruhida 2-chi o'rinni egallagan jamoa raqiblik qiladi. Ushbu jamoa katta ehtimol bilan Yaponiya yoki Isroil bo'lishi mumkin. Shuningdek, nimchorak finalga katta yo'qotish bilan yetib boramiz. Terma jamoamiz sardori Umrali Rahmonaliyev sariq kartochkalar soni ko'payib ketganligi bois play-offdagi dastlabki o'yinda bizga yordam bera olmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham vakillarimizning bundan keyingi o'yinlarida omad va zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Olg'a yigitlar, biz sizlarga ishonamiz. Bugun hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Spetsiya klubi Italiya A seriyasi 37-chi tur doirasida o'z maydonida Torinoga qarshi muhim bahsda maydonga tushadi. Hozirda Torino turnir jadvalida 10-chi pog'onada bormoqda. Spetsiya esa 17-chi o'rinni band etgan. Yuqori divizyondagi joyini saqlab qolishga harakat qilayotgan liguriyaliklar uchun g'alaba suv va havodek zarur. Negaki xavfli hududda joylashgan Verona bilan oradagi farq 1 ochkoni tashkil qilmoqda. Avvalgi turda Lecce maydoniga safar qilgan Spetsiya 0-0 hisobidagi durangga imzo chekdi. Ushbu uchrashuvda hamyurtimiz Eldor Shomurodov asosiy tarkibdan maydonga tushdi va 2-chi bo'lim o'rtalarida zaxiraga olindi. Xo'sh, bosh murabbiy Leonardo Semplici bugungi muhim o'yinda ham Shomurodovga imkoniyat beradimi? Mutaxassislarning fikricha, bugungi bahsni ham Eldor katta ehtimol bilan asosiy tarkibda boshlaydi. Unga hujumchi sig'ida Embala Nzola yordam beradi. Semplici 3-5-2 taktik sxemasidan foydalanmoqchi. Ma'lumot uchun, Spetsiya hamda Torino o'rtasidagi uchrashuv bugun Toshkent vaqti bilan soat 18:00 da Alberto Pikko stadionida start oladi. Ushbu o'yinni Sport telekanali jonli efirdan namoyish etadi.